gideyim mi? Bobde bakırım Nima gap? Nima bo'ldi? Bir soatdan beri tingillating. Bo'l, yuri. Bo'lni kutib qolishdi-yu. Pridurki, qo'limga tushadi-ku. Kim pridurki, voy? Shu bo'yin bilan kaltayib o'tiribsan-u. O'tir, joyinga. Meyman urasan, tuq qo'yganmi deyman urasan. Yana bir marta qo'l ko'tarsang, o'zingdan ko'r. Buyoqqa. Ya qara, yomon va? Yaxshiki. Voy. Qara, kim to'xtatib turibdi? To'xtat, shosh, sen qo'y. To'xtat. Navbatda. İltimos, şimdi kurtar kuyular. Tohta! Tohta! Ogan bahoying o'zi 3. Tushunyapsanmi 3? 2 ga ham arzimaydi. Nega yana hingillaysan? Senlarni o'qitish emas, kolonnaga jo'natish kerak, kolonnaga. Chaqirdingizmi ustoz? Chiqib ket. Rahmat ustoz. Yaxshi qiz. Haldan beri nimani qidiribsiz? Keling topib yuboraman. Ziragim. O'zi shu yerda yo'qotdingizmi? Topib yuborardim. Siz shu yerda yashaysizmi? Mali kerak emas, rahmat.
Qoch, oyon tek doralashmagin. Qoch. Nima aytar olsun? Voy, ne aytar olsanlar? Men ham topaman. Bo'ldi, topdim, topdim. Qani, qani, qani. Men topdim, men topdim. Ha, Umar aka, qani, yaxshi kelinchi. Qari, Umar aka, chiroylimi? Hamma mazza qilib uxlayotibdi. Bor uxlagini. Uxlagin kelyaptimi? Bor uxla. Bo'pti, bo'pti. Boraman. Dichyo za tikash, ro. Borning kelmayaptimi? Bor daming. O'di yor, vaqti qaqqi. Nima shoshilurasan, ha? Krasovkan hech. Yech. Qottaysanga? Ko'p gapirmagin. Aldım diyorum dedi gelmez. Hop hop be. Hoş, iş yokmaz. Dengese, bezarı, grajdınlar. İşke. Assalamu aleyküm. Geldiler mi? Rahmet. Bor, yeşilini yap. Bor. Bana şu yerge kuyasarlar, bu yağda ortasarlar. Hop, hop. Vakti de işe kilesarlar, vakti de kitasarlar. Muhambirlik kılamandı bu ilemeleri. Boşlayınız mı? Sen çeyit esno. Kanı taş açın. Davay, davay, davay. İşle, işle, bolle. Bul, bul, bul. Kop gapirma, Molla. Azgina qoldi, bo'linglar, molla. Chey, chey. To'xtar. Ishon, ich, ich. Ich suv ich. Shampun sabun bo'lsa boshingga. To'xtar. Sen boshim axir. Nadon. Mazami? Zo'r. Nima yotish bu? Katta xolangning uyimi bu? Qani turlaring? Qani bo'ylaring, bo'ylaring. Ma, boshqacha kelishdi. Kamu bu, amaki? Yetadi, bu ham ko'p sallaga. Yo'l kiramizga yetadi xolos, amaki. Qani qani surlaring. Amaki, azgina qo'shmaysiz. Ko'rsam qo'shsangiz bo'ladi, amaki. Mayli, qo'yvoringlar. Sur ketdi. Foydasi yo'q. Qizg'ancha ekansiz amaki. Perchatka zop qo'ying. Zo'ra ketdi, ketdi. Yur, yur. Iloyim g'ish sotilmasin. Mahmud aka, chidolmayman. Chidolmayman. Mahmud aka, xohlamayman dars berishni bularga men. Ularga foydasi yo'q. Dars berganimizni, ta'lim berganimizni, bilim berganimizni. Ular faqat ablahlar. Ularni bor-ku. Kolonnaga jo'natish kerak. Bas qiling. Demak, ablahlarni tarbiyalayotgan ekanmizda. Sapsata gaplarni qilmasdan ishingizni qilsangiz bo'lardi. Bolalarga dars, qo'shimcha darslar o'tkazsangiz bo'lardi. Bolalarni qalbidan joy olsangiz bo'lardi. Bu yerda ishlashni chidaganga chiqargan. Chidolmadingizmi? Katta ko'cha. Tushundingizmi meni gapimni?
ularga yaqinroq bo'lish kerak. Tushundim. Ben topti. Fakat maşını basıp gitken. Vay. Kötar. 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 Az karalar. İhtiyat mı ne? Bunu çöme. Konen tayarlap koy. Köçege. Köçege, köçege. Köçege dedim. Bola qali. Ey, mahoratingni ishga sol. Romonlar qattiraveri. Ketdi bolla. Ey bolalar, disketekaga boramizmi? Kichkina nima qilamiz? Mana kirg'izishmaydi. Menga bitta marrushnoma berasanmi? Yeb kutib o'tiraman. Qattan shuncha qobiliyat. Sen uyga bor.
Oke. Turasan mı? Soqqasini to'lab qo'y, ertalabgacha turaman. Ha, men ham planim bor. Haydi. Pulni to'la haydayman. Yo'q pul. Ye? Tushunmadim. Sen bola, hali o'zingdan kattani ahmoq qilmoqchimisan-a? Qani? Tush bu yoqqa. Yo'g'ini, esingni joyiga kiritib qo'ymasanmi? Iblis bolasi. Ey, cho'nchagingda pul olib yursang o'lasanmi? Kim iblis? Til kerakmi? Tishlab yuring. Mana bugün sizlarga bir chiroyli osh qilib beray. Bir mazza qilinglar. Bezdiraman aka. Bir kun afandi osh qibdi-da aka. Xo'sh, kuyib ketibdi. Ya, biz kuydirmaymiz buni xudo xohlasa. Nima, aka afandimi? Qanoming. Kattalaring kim? Mana aka. Oha. Razı bollarin. Boy kiti bolla. Hani? Hani o lileşir. Tuji, tuji. Aa, aşşı. Ye. Yaşı bir de. Pochka sigaretgan pul tashab ketmadi. Men nima loqmanmi? Yo'san loqmisan? Yig'ishtirish kerak bu do'stligini. Umar endi men uchun yo'q. Qalay? Firmada firma. Yo'rakan ekan siz yo. Kim oberdi krossovkangni? Qalay, yarashdimi? Umar akam oberdi. Tekinxo'rlar. Menga qara, nima deding? Men ishlab yuribmasan, krossovka kiyib yuribsan dedim.
Maroj ne ismi? Yiman. Katta sotadi. Hoy naryoda. Hozir olib kelaman tez hop. Faqat qochib ketmay. Chaldiz? Bilmadim. Siz fortepianodan qatnashdingizmi? Nima desam ekan? Ochig'ini aytsam, shotda o'qiysizmi? Hmm. Unda qatta ko'rganmasizmi? Voy, bu manzaragim-ku. Esladim sizni. Meni kuzatmay, xayr. Yoqmadimi? Katta ko'cha. Xo'sh, bolalar. O'tiringlar. Darsga tayyormisizlar? Uzun quloq shapkini olib qo'y. Bo'lmasa, yaxshi kayfiyatda darsimizni Ustoz, kech qoldim. O'ldiraman. Umar! Ey Umar! Sag'ar, kichkina bola kiching yetdimi? Qo'rqmang. Jinlaringizni. Qo'rqmang. Qo'rqmang. Umar! Umar! Qo'rqma bo'lishdi. Yo'q, o'zingni bosma. Cho'ylading gapir gapingni. Qiz ismini aytdimi? Ish nima bo'lmadimi? Sunnat. Sani birga kim olib kelgan? Qachon kelgansan? To'xta, o'ylab oling. Olib kelib tashlashganda Senga nima farqi bor? Men bilan ketasanmi? Qishloqqa ketamiz. Esingdami 2 yil oldin meni izlab kelishganda? Bilaman, qochib ketganding. Buni farqi yo'q. Uyimni topaman. Keyin birga ketamiz. O'zim seni katta qilaman. Aka Umar, seni xafa qilishdimi? Kapalini qo'yib yubor. U quyosh ko'rish kerak. Tushundingmi?
Xo'p, ertaga qo'yib yuboraman. Hala uxlamadingiz mi? O'zing nimaga uxlamading? Ertalab tura olmaysan-ku. Oyjon, bitta savol bersam maylimi? Ber aka. Adam bilan tanishganingizda necha yosh edingiz? Tinchlikmi? Savolga savol bilan javob bermang. 22 yoshda edim. Qanaqa tanishgansizlar? Moskvada, metroda tanishganmiz. Men turgandim. Bir o'zbek yigiti kelib, mendan Tverskoyga qanday borsam bo'ladi deb so'ragan. Men aytdim. U kulib, biluvdim, o'zbek qiz ekanligingizni degan. Shunday qilib tanishib ketganmiz. 22 yosh. Voy voy. Namuncha so'rab qolding? Mayli bo'pti, men ketdim ayjon. Nima keldingiz? Adiz urushadi-yu. Adam ishdalar. Nima, adiz doim sizga qorovullik qilib yuradimi? Hech qachon yolg'on gapirmang. Xo'p. Marojni bo'lib, bizning maktabimiz atrofida nima qilaverish yuribdi? Malikaning yoniga keldi-ku. Nima? Malika? Ha, ha. Nima kulgili? Qani yurchi? Ketdi. Bularing. O, menga qara, o. Sen nima adashib qoldingmi? Ha? Yo'lingni ko'rsatib qo'yingmi? Nima san yo'lchi voymisan? Voy. Maktab turish mumkin bo'lganda men san basharani buzib qo'yardim. Problemami? O't, tortqolinglar. Ichlaring ko'rsatmoqchimisizlar? Yur chetki. Hozir chetga chiqinglar. Foydasi yo'q chiqqaning bilan. Bo'ldi qillaring. Chiqasan hozir bir gap. Qattan kelib qolding o'zi. O'chakagini o'chir. Nima?
Unga tashlama, men bo'tdim. Nima qilish o'tdi bo'lsa? Ha? Ha? Nima? Eshitganing? Chakka kiyimiz bitta shiman jinni. Hozir ikki marqqi. Sanmi mani erka degan? Ha, ko'karib chiqqansan bahorda. Nima bo'lsa? Urma, ur, ur. Dengizda kema olasga ketar shoshib manzilga yetar ammo yonimga kelmas aslo meni olib ket kema meni olib ket kema Nima bo'lsin, Nat? U kapale. Ko'rsam bo'ladimi? Ko'raqo. Bilasanmi? Kapalelar bir kun yashaydi. Quyosh ko'radi-yu, o'ladi. Men uni o'lishini sira xohlamayman. O'lib qoldimi? Yo'q, uxlayapti. Yur ketdi. Mayli ammo ko'tarsam. Bo'pti, ko'tar. Bekatış. Bugün keyfiyatınız yok mu? Nime işler kıp yürüp sen? Nime kıp mı? Kayırdaki yetim bole bilen kuluşlaşıp aşık maşık oynayıp yürgenmiş sen. Bizeni şermende kılıp. Aşık maşık oynayıp yürgenim yok. Umanı dostum. Tuzura dost kurup kolgen mi sanki? Maktabingda qancha yaxshi bolalar turganda, yetimxonada o'sgan bir bezori bilan do'stlashasanmi? Nima deyapsiz, Oyjon? U shuni istabdimi? Balki uni onasi tug'ib bo'lgandir. Umar aybi nima? Nasli nasabini ham bilmaydi-ku qizim. Yetim bola. Hech qachon el bo'lmaydi. Bormaymizmi? O'rtog'imiz-ku. O'tir joyinga.
Bo'pti, bo'pti. Gapirmadim. Nesa uni og'ziga urasan? Xo'jayin bo'lib qoldingmi? Qachondan? Borging kelyaptimi? Bor. Bor. Men bu qo'yu barran. Nima deding? Gapingni qaytar. Qayta gapingni. Bilasanmi kimligingni san? Tulkisan, tulki. Sanchsan. Bilasanmi kimligingni? Sanchsan. Sen fakat küçüğünle yaşanasan, küçüğünle. Uyumuzga o't ketib, otam, onam, singlim yonib ketdi. Bitta men yonmay qoldim. Har kuni ammamni o'ldan kaltak yeyaverib, yeyaverib. Shunda ham jonim og'irgandan emas. Kamsitilganimdan qochdim. Bir amallab senterni topdim. Katta avtobusning ostiga yashirinib Toshkentga keldim. Oylar mobaynida axlat tutdim. Bir kishining so'ziga intiq edim. Bozorga borib ilinganing narsasini o'g'irlab yedim. Kaltak ham yedim. Bir kuni tutib shu yerga olib kelishdi. Bu yerda hayot boshqacha. Quvonganimdan endi yaxshi yashayman. O'qiyman deb va'da berdim. Axir sizlar bilan akukada yashashni istayman. Nimaga tushunmaysanlar? Sizlarni yaxshi ko'raman. Diyor. O'zing ayta qol diyor. Sani hayoting manikidan zo'rmi? Gapir diyor, gapir. Saniki. Yillar bo'lmaydi kimdir so'ralib keldimi sani? Yo'q. Chunki sen hech kimga kerakmassan. Biz hech kimga kerakmasmiz. Kerakmasmiz. Sen keremassan. Bu men keremasmiz. Lekin men bu gnida. Kere. Sen keresan-da? Sen boshqachasan-da? Sana farqing bor-da? Farqing bor. O'zingni bosgin, jambor. Tort qo'lingni. Farkım kattı. Kattı. Çünkü onam fohşa. Fohşa. Моя мать проститутка. Бувым кор. Отам. Отам узнамайшатын ойлап дуньё кезип юрадиган адам. Чумасам? Шуну чун фарқым котта. Фарқым котта. Катта фарқым. Мактабдан келе туруп, соғынып күткен адамны көрдім. Лекин яқынлаша алмай қалдым. 2 миль үстіме судырап машинаға тығып қалып кетті. Бәлес машинада сонымны өлігін алып кетті. Otam onu soyup taşadı. Soyup taşadı. Nima? Maza kıldılar inme. Ha? Ha? Farkım zor mu? Şunu ulamaslik uçun. Uzumunu çalgıt şu uçun. Uxayım mı? Maktay paloçısı mı? Sen meni aybladın.
o'zing bir roqga yaxshilik qilasanmi? Ha? Hech o'ylab ko'rdingmi? Miya bo'lsa o'ylaysan-da. Miya yursan, miya. Men ekanlam yo'q. O'ylamayman. Xolamayman o'ylashim. Senga o'xshab aloji emasman. O'qishga kira olmayman. Axlat tushunyapti ham yo'q. Gapirib beradigan tarixim ham yo'q mana. O'charlaring. Hamma ichingni ochib, hamma tarixingni ochib mazza qilyapsanlarmi? Mazzami? Jabbor. Aziz. Eshon. Jora, yetishib yur. Sho'rlik bolam, shunchalik ham urasam-a? O'z qo'llarim bilan yuraklaringni sug'urib olmasam, tinch qo'ymayman. Tinch qo'ymayman. O'zingizni bosing. Sen kimsan? O'sha tarbiyachi senmisan? Sen tarbiyachi emassan. Sen tarbiyachi emassan, sen qotilsan, sen jallon. Yoshlik qilib qo'yibdi, kechiring. Rahmat. Qani yur, oldimga tush. Hali meni bolamni urgansanmisan? Qizishmay. Oyoq qo'lingni sindiraman. To'g'ri, u aybdor. Chorasini ko'ramiz dedim-ku sizga. Seni tinch qo'ymayman. Maras, yetim. Qani yur, oldimga tush. Agar meni bolamga bir nima bo'lsa, uyingga o't qo'yaman. O't qo'yaman. Malika, to'xta. Nimaga mendan qochib yuribsan? Axir maktabni bitiryapmiz, birga yurishimiz kerak emasmidi? Faqat sen bilanmas. Endi biz boshqa ko'risha olmaymiz. Onam hatto maktabga ham birga borib kelyaptilar. Xolisam onam bilan gaplashaman. O'zim yaxshilab tushuntiraman. Foydasi yo'q. Onang ham odam. Tushuntirsa balki borsiz battar bo'ladi. Malika, ko'zimga qara. Balki o'zing istamayotgandirsan. Xafa bo'lmayman. Ochig'ini ayt. Malika, iltimos, gapir, gapira qo. Men o'zi hech kim tushunmagan. Shunaqa. Sizlar zo'rsizlar. Odamlar yaxshi yomonga ajratishga. Nima haqlaring bor? Nimaga meni tushunmayapsizlar? Rablaqmasman-man. Bitta o'zim kelganman faqat. Eshitasizlarmi? Bitta o'zim kelganman, bitta o'zim ketaman. Hayır. Keçireyim ben Umar, keçireyim. Küçüm yetmeye kaldı. Umar! Sosinga karaganda
va'da berdingiz-a? Berdim. Men tez qaytaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz akajon? Ha, yaxshi. Charchamasan yursizmi? Rahmat. Ishlaringiz yaxshimi? Kimdisiz? Otangni surishtirib yurdi ekan. Shahardan kelibdi. Kel bu yoqqa. Mehmon? Hada. Umar bizan? Katta bo'lib ketsan ha? Shoprak aka, katta rahmat sizga. Qani, uyga kiring. Mehmon qilaman. Kiring akajon. Mayli akajon, rahmat sizga. Qani Umarjon. Mayli. Kecha 7-8 yoshimda yoshgina go'dak bo'la eding. Qara, er yigit bo'libsan-a, akajon. Qani yur. Ota qarang, kim keldi? Aylanay ukamdan, ha? Buylaring mandan ham uzilib ketdi, akajon. Yasha, akajon. Molodets, ey. Kelganingga xursandman, aka. Tortinma, kelaver, ke. Ota, otajon, qarang, kim keldi? Qosiyadan mamnun o'g'li keldi, otajon. Seni körüp köngüller tağday kütarılıp gitti de. Atacan, suyunçunu zorundan birası da indi. Hani çık bu gece. Umar. O'z vataningni so'ralab kelsanda baraka top bolam. Faqat mendagina qilmagin o'g'lim. Seni bermoqchi masadim. Mendan davlat o'zi yaxshi boqadi, o'qitadi deb topshirib kelgan edim seni. O'tiring. Umar yo'q. Mana 3 kundan beri Umarni hech kim ko'rmagan. Kim oxirgi marta Umar bilan uchrashgan? Hammalaring gaplashib olganmisizlar? Uni qayerdaligini aytmaguninglarcha hammangiz shu yerda o'tirasiz. Tushunarlimi? Haqqingiz yo'q. Men sizlarni bitta oila, aka-uka, do'st, birodar deb bilar ekanman. Afsus, adashgan ekanman. Mahmud aka, 3 kun avval 5-sinf sinfda Sunnat bilan ko'rgan edim. Balki u bilar. Rahmat, o'tiring. Xayr. Sotqin, o'ldiraman seni. O'ldiraman, kim qilasan senga? O'ldiraman, ablah. O'ldiraman. Sunnat. Men hech qachon hech kimni xafa qilgan emasman. Lekin seni qattiq jazolashim mumkin. Umar aka qayerda? Yana bir marta so'rayman, Umar aka qayerda? Mayli, darsinga bor. Umar uyni qidirib ketdi. U albatta keladi. Menga va'da bergan. Yaxshi qoling.
kelib, jigar kelib, bag'rlaringiz to'lib xursand bo'lib qoldingizmi? Ha, albatta. Kasallarimdan ketib, otdek bo'lib ketdim. Meni aldadingiz, Umar aka. Tez qaytaman deb aldabsiz. Axir, o'zim katta qilaman deb aytgandingiz. Yordam qilasiz aka. Xudo xolasa shu yaxshi kunlaringizga qaytaraman xudo xolasa. Mana o'zi ham kelib qoldi. Qani ota? Yaxshi avtobusga mindirib qo'y. Sakrab tushingchi. Yo'lga o'zi boraveraman. Ha. Rahmat sizga, rahmat. Agar kunim bitib o'lib qolsam, Abdulla kim bor? O'zi uylantiradi. Uy joyim tayin bo'lar. Ko'ngli tushgan kun qaytgan xolam. Qani ota, ketdik. Maktab tugagandan keyin tez de uyga qayt. Men seni kutaman. Yaxshi borib kel. Chiq aka. Xo'p aka. Sizga ishondim aka. Xayr Umar. Malika. Men yetim emasman. Assalomu alaykum. Sizni ko'ra olmayman deb qo'rqdim. Men uyimni topdim. Menga turmushga chiqasanmi? Uyimdagilar. Uyingdagilardan so'ramayapman. Sendan so'rayapman. Sigir sog'ish bilasan? O'rgatishadi. Yur. Assalomu alaykum. Kel Umar. Qayerda eding? Sunnat seni ertalabgacha chaqirib chiqdi. Nima bo'ldi unga? Kel yonimda o'tir. Chaqaloqligida uni binomiz oldiga tashlab ketishgan. Esimda sovuq qorli kun edi. Toki biz uni topgunimizcha ancha vaqt o'tib, o'pkasi shamollab qolgan. Qancha davolamaylik baribir asorati qolgan. Siqilsa yoki sovuq qotsa, nafasi siqib qoladi. Kelganing yaxshi bo'ldi. Hurmatli o'qituvchilar. Aziz o'quvchilar. Mana bugun siz bilan yig'ilishimizdan maqsad bugun sizlar balog'at yoshiga yetib,
O'zbekiston fuqarolik pasportiga ega bo'lishga tayyorlanib keldinglar. Sizlarni mana shu fursatdan foydalanib tabriklayman. Xalqingizga, vataningizga sodiq farzand bo'lib qoling. Sobit va Feruza, tabriklayman qizim. Xo'sh, Sobirov. Sizni ham tabriklayman o'g'lim. Hammaga javob. Umarga pul yig'amiz, shu gaplashamiz. Sen maroni yiqqan pullaring bor, bizani do'laydigan bo'lsalar ham ishga bormoq. Ha, salaga kim ish berar ekan, aqlli qilib hammasini buzmoqchi ekan. Etringlar, jim turgini. Ой. Ой, что это? Послушай меня, пожалуйста. Девочка. Хорошо, мило там. Будьте ген, плачь, пожалуйста. Ой, Марина. Идите. Идите быстрее, а? Кызым, будьте ген, пожалуйста. Дочь. Будьте ген, кызым. Ерится мне по ногам. Ой, идёт. Ой, Марина. Sallan uxladı, keyin uxlaydi. Ko'rsatilgandek, yigitlarimiz uchun 18 yosh, nikoh yoshi, qizlarimiz uchun 17 yosh. Ha, bizni pasport oldik-ku. Bolalar, nimaga ota-onalarni olib kelmadinglar? Axir bu hayotda bir marta bo'ladigan eng quvonchli kun. Rahmat. Ketdi. Sen qaroringni o'zgartirmadingmi? Qishloqqa ketamiz. U yerda yoshingni so'rab o'tirishmaydi. U yer odamlari boshqacha. Tushundingmi? Limuzin? Aha. Limuzin.
limuzin nima kerak o'zi? Kerak. Ho, kuyov bola, siz jim o'tiring, hop. 50 ta, 40 ta mishar, shar. Nechta, nechta? 50 ta. 50 ta, 50 ta. Bitta zar qog'oz kelinga sovg'a. Zar qog'oz kerak emas. Kelinga sovg'a. Zar qog'oz nima qilasan? Kelinga sovg'a? Mana. Mana Umarjon. Ketdi. 2 ta shampan, 10 ta stakan. E, 2 ta shampan yetarmikan? Yetadi. Demak, hamma oq qo'yni, qora kasum shunda. To'yga marhamat. To'rt chutur. To'ylar muborak. Muborak. Mandan Umarga sovg'a. Dollarmi? Yangi pulmi? Xo'p. Uzumini yegini, bog'ini so'rama. Bratishka. Ha, chalma qayib turibsan. Ha. Muborak. Yana kıldık. Я знаю, Sabah. Уверена, точно он. Его Jim Turing dedim sizge. У меня двое детей. Бас қыласыз мы, yok mu? Sünnat. Nima bo'ldi, oğlum? Biron gap bo'ldimi, oğlum? Ha? Qani o'tirchi, menga tushuntirchi. Xo'sh, nima bo'ldi? Gapir. Mani gajoning ustoz, men boshqa qilmayman. Yig'lamay gapirgin, o'g'lim. Mana dashdim, ustoz. Sunnat, menga qara. Tushuntiribroq gapirginchi. Rost gapiryaptimi? Ha, mani gajoning ustoz, men boshqa qilmayman. O'zingni qo'lga ol, o'g'lim. Sen işin mi bu? Ben işim. Kim seni mecbur kıldı oğlum? Açı, doktor. Kim beni mecbur kıganıyor? Sünnet. Kepelekini koy var bir aşkım sen. Qalay moshni 5000 ga ko'ndirdim egasini o'zi ham. Qani o'tiringlar. Papi, papi, papi chola. Halal. Voy bu. Barbie kukla. Ve o'chara. Birovni qartimni ko'zlay edirasam, jinni. Hop, hop. Ye? Nasaning oldinglami? Bu yaxshi qolinglar. Çözülme. Hop, hop. Ettim senlege limuzyonlarını. Şu drandolet yok şu oğulları. Drandolet değilmez. Pabeda. Pabeda ne yapıladı bu? Ay başım. Ne makalam zindi? Öyle indi ne makalışım. Egesini çakırların.
Ana, yetib kelishdi. O'kela. Boy oshib ketuvdi o'zingizcha. Balki yordam kerakdir. Ana yurchi. Bratalar keldi endi. Ha, yetib keldinglar. Ye, zdravstvuyte. Qani ko'raylik-chi? Nima bo'ldi, buzildimi? A, yo'q, davolayib o'tiribdi. Qanaqadir bo'ldi, kelishdi bu yoqqa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zo'ru. Hay, endi sizningizga to'yda aka. Nechinchi yil bu? Qalaysan ukam? May qarang. San to'tib tur. Mashina sotamiz, oling. Keling. Arzonga beramiz, arzonga. Oling. Bo'la deganmi? Bo'lmadi. 5000 ko'kida. Olasizmi? 5000 ko'kida. Oling, oling. Arzon, vaqtsiz arzon. May qarang ukam. San xotiningni olib arzonga beramiz, arzonga. Oling. Mashinangni buksirga olamiz endi. Keyin to'yingda bir yayraylik. Bilim, biroz sog'in. Men Nexaga minaman. Nexi yo'q, o'jingni. Hammayli shuni sen bo'laveraman. Orqadan turib savor. Ketma-ket yuramiz. Bo'ldi ulan. Dakku, shoshirmasligimiz kerak, Abdullajon. Amaki, ota-bobolarimiz 15-16 yoshda uylanishgan. Qo'li o'rsa jiyanim yetimxonada o'sdi. Men endi niyatini sindirmayman. Yo sarpanani ot kelinglar, a? Agar. Qulluq bo'lsa, qulluq bo'lsa. Yo qulluq bo'lsa. Yo qulluq bo'lsa.
Hazır aldırma. Gel. Yosh bola-ku. Eng muhimi uydan chiqarib beg'alva olib ketib olaylik. Tinchlik bilan hal qilaylik. Keyin bir gap bo'lar. Shu kuni yoq maktabimga qaytarildim. Malikani bo'lib ketishdi. Biz baribir bir-birimizni kutishga va'da berdik. Hikoyamiz hali tugamadi. Biz qachondir albatta ko'rishamiz. Albatta. Ko'zlarim sendamas ekan,
sevişimni hecham o'ylamaysan sen yig'lamaysan.